Ertaga 28-oktyabr kuni O'zbekistonning barcha viloyatlarida kuzatiladigan ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa sizni har kunlik ob-havo ma'lumotlari bilan tanishtirib boramiz. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Kunduzi 10-12 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston va Xorazm viloyatlarida kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, kunduzi 15-20 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik, yomg'ir, qor ba'zi joylarda esa kuchli bo'ladi. Kechasi va kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.